Turkmaniston Respublikasiga chegaradosh hududlardan biri, Amudaryo tumanining chekka hududlardan hisoblangan Dorman ovlida hayot qaynamoqda. Bu yerda istiqomat qiluvchi fuqarolar o'tayotgan har bir kunidan rozi bo'lib, ertangi kunga umid bilan yashayotgani yuzlarida aks etib turibdi. Dorman ovlida aholi bandligini ta'minlash hamda kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchisi Mahmudjon Narbayev ham bu borada o'z vazifasini sidqidildan bajarib, ovulda tadbirkorlar safini kengaytirish, oilalarning daromad manbalariga ega bo'lishlarini ta'minlash maqsadida tizimli ravishda ish olib bormoqda. Hokim yordamchisi ushbu lavozimga tayinlangan kunidan e'tiboran aholini xatlovdan o'tkazib, 4 toifaga ajratib oldi. Birinchi toifaga kiruvchi, ya'ni daromadi kam, lekin daromad topishga harakat qilayotgan xonadon egalaridan biri Komil Hojiboyevning farzandlariga 25 sotixdan yer olishida amaliy yordam berildi. Bugungi kunda Hojiboyevlar oilasi o'z oilaviy tadbirkorligini yo'lga qo'yib, qovun, tarvuz, sabzi, piyoz kabi poliz mahsulotlarini yetishtirmoqda. Shuningdek, olingan hosil bozor rastalariga yetib bormasdanoq xaridorgir bo'lib, dala boshida sotilmoqda. Xonadon egalari yetishtirilgan poliz mahsulotlarining birinchi terimida 15-20 million so'm atrofida sof daromad ko'rish orqali oilaviy byudjetining barqarorlashuviga, qolaversa, ishsiz yoshlarning bandligi ta'minlanishiga ham hissa qo'shmoqda. Aytish kerakki, mahallalarda ish boshlagan hokim yordamchilari xonadon bay ishlash tizimi orqali aholi muammolarini o'rganib, bevosita hal qilmoqdalar. Men oilaviy tadbirkorligim, oilamda 10 ta odam bor. Shu 10 ta ham ish bilan ta'minlandi. Ya prezidentimizning har bir yoshlarga 2,5 ming metrdan yani 25 sütükten yer ajratılgan münasebeti bilen mine tarvuz ektim. Hudayga min katta şükür. Tarvuzlarımız birinci terimini terip bazarga çıkardık. Daramati yakşı. Balların bari iş bilen temirlendi. Doğrusunu açsak delenin özünde bu tuttu pazarımız. Bazardan hem arzarak şu delede bir tutmuş. Halkımız şu deleye gelip kavun tarvuzları ekip tuttu. Daramatimiz mine 2,5 ming metrdan 15-20 million daromad olibmiz. Saf foyda. Dorman ovlida xatlovdan o'tkazilgan 501 xonadonda istiqomat qiluvchi 2661 nafar fuqarolarning ijtimoiy ahvoli o'rganib chiqilib, yordamga muhtoj fuqarolarga amaliy yordamlar ko'rsatilmoqda. Jumladan, hokim yordamchisining sa'y harakatlari bilan 32 nafar fuqaro doimiy ish bilan ta'minlangan bo'lsa, 34 nafar fuqaro kasb-hunarga o'qishga yo'naltirildi. Shuningdek, 49 nafar fuqaroga dehqonchilik bilan shug'ullanishlari uchun yer maydonlari uzoq muddatga ijaraga berildi. Bundan tashqari, o'z tadbirkorligini chorvachilik yo'nalishi bo'yicha yo'lga qo'yishini istagan 9 nafar fuqaroga 221 million so'mlik imtiyozli kredit evaziga zotdor sigir va qo'y echkilar olib berilgan bo'lsa, 6 nafar fuqaroga 187 million so'mlik imtiyozli kredit evaziga texnika va asbob-uskunalar olib berilib, bandligi ta'minlandi. Ovul aholisi orasida tadbirkorlikning baliqchilik, tikuvchilik va boshqa turlari bilan shug'ullanish maqsadida imtiyozli kredit olib, yuqori daromad manbayiga ega bo'layotgan fuqarolar ham anchagina. Hokim yordamchisining bevosita aralashuvi hamda yordami bilan bugun ushbu fuqarolarning bandligi ta'minlanib, oilaviy sharoiti yaxshilanmoqda. Eng muhimi, ular o'tayotgan har kunidan rozi, ertangi kunga ishonch bilan mehnat qilmoqdalar. Muhtaram prezidentimiz tomonidan ishsiz aholiga 25 sotixdan yer ajratish bo'yicha auksionga chiqarilganida bizning mahallamizda 12,5 gektar yer ajratildi va unda 49 ta lot ajratilib, 49 ta aholi yutib olib o'zining bandligini ta'minladi. Bu yerda asosiy dehqonchiliklari bu yerda poliz ekinlari va sabzavot ekinlari ekilmoqda. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda sabzi, piyoz va boshqa ekinlar bor. Asosiy bu yerda har bir mahalla bir maqsad tamoyili asosida deganda bizlarda asosiy urg'uni poliz ekinlariga berib tarvuzchilik va qovunchilikni ko'proq e'tiborga olgan. Bu yerdan unumli foydalanib hozirgi kunda har biri o'rtacha 25 sotixdan 10 million 20 million so'm sof daromad
koruyatganı tekitleşmekte. Amudaryo tumanining Xolimbek ovulida fidoi mehnati bilan el yurt nazarga tushgan fermerlar talaygina. Ham xalq ehtiyoji uchun, ham mahalladoshlari ehtiyoji uchun zarur bo'lgan kundalik oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish, ichki bozordan tashqari qo'shni tumanlar bozorlarini sarxil mahsulotlar bilan ta'minlashda hududdagi ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklarining hissasi katta. Ovuldagi Rajab Japaq fermer xo'jaligiga Qurolboy Japaqov rahbarlik qiladi. Xo'jalik yerlarining asosiy qismiga, ya'ni 23 gektarga paxta ekilib, har yili shartnomaviy rejalar oshirib ado etiladi. Bundan tashqari 11 gektar maydondagi kuzgi bug'doy, 8 gektar mevazar bog' ham xo'jalikning haqiqiy ziroatchilik fabrikasiga aylangan. Joriy dehqonchilik yilida 11 gektar yerdagi kuzgi bug'doydan 28 tonna hosil olindi. Shartnomaviy rejadan tashqari yetishtirilgan 15 tonna bug'doy fermer xo'jaligi omboriga to'kildi va pudratchi dehqonlar ham mo'l ko'l g'alla hosilidan bahramand bo'lishdi. Paxtachilik, g'allachilik va bog'dorchilik yo'nalishlarini yuqori daromadli sohaga aylantirishda 44 nafar pudratchi dehqonlarning xizmati katta. Xo'jalik hududidagi ekinlarni agrotexnika qoidalariga muvofiq parvarishlash, vaqtida sug'orish, oziqlantirish ishlari me'yorida olib borilgani uchun fermer xo'jaligida dehqonchilik ishlarini yuritishda umuman muammo yo'q. Qolaversa, xo'jalik ixtiyoridagi texnika vositalaridan samarali foydalanish orqali ekinlar parvarishini yuqori sifatda amalga oshirishga erishilmoqda. Ayni paytda fermer xo'jaligi tasarrufida 2 T28 2 TTZ, 1 MTZ80 rusumli traktorlar mavjud. Shu bois, yerlarni haydash, g'o'za qator oralarga ishlov berish, yetishtirilgan hosilni yig'ishtirib olish va omborlarga tashish kabi ishlarda qiyinchilik yo'q hisobi. Fermer xo'jaligi pudratchi dehqonlari joriy yilgi kuzgi bug'doydan bo'shagan yerlarga takroriy ekin ekib, yuqori hosil yetishtirishning ham hadisini olishgan. Bug'doydan bo'shagan yerlarga ekilgan 1 gektar mosh, 1 gektar soya ekinlari allaqachon unib chiqib, dastlabki agrotexnik tadbirlar boshlab yuborildi. Shuningdek, bug'doy hosilidan bo'shagan yerlarning 2 gektariga sabzi, yana 1 gektar piyoz ekish uchun tayyorlab qo'yildi. 23 gektar yerdagi g'o'za nihollari baravj rivojlanib, birinchi suvdan keyin sog'lom hosil nishonlari soni kun sayin ortmoqda. Xo'jalikning bog'dorchilik tarmog'i ham yil sayin serdaromad sohaga aylanib borayotganidan pudratchi dehqonlar mamnun. 2017 yilda tashkil etilgan 8 gektarlik bog'da O'zbekiston iqlimiga mos 8000 tubdan ziyod eng sara mevali daraxtlar mavjud. 3 yildan beri o'z hosilini bera boshlagan mevazor bog'ning o'zidan har gektar hisobiga 8 million so'mdan yiliga 64 million so'm daromad olayotganidan nafaqat elu yurt va fermer xo'jaligi raisi Qurolboy Japaqov, balki xo'jalik ishchilari ham birday manfaatdor. Ayni kunlarda Rajab Japaq fermer xo'jaligi dalalarida g'o'za nihollarini qondirib sug'orish, takroriy ekinlarni begona o'tlardan tozalash, mineral va mahalliy o'g'itlar bilan oziqlantirish kabi agrotexnik tadbirlar amalga oshirilmoqda. G'o'za parvarishi bilan birga ekinlar parvarishi ham sifatli amalga oshirilmoqda. Halol hayot baxt poydevori hisoblanadi. Bugun biz ana shunday hayotni tanlagan Rajab Japaq fermer xo'jaligidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerdagi ishchilar ter to'kib ish qilishmoqda. Fermer xo'jaligining rahbari esa Japaq Qurolboy. Hozir mana shu fermer xo'jalik haqida ma'lumotlarni biz mana shu insondan batafsil bilib olamiz. Qurolboy aka, bizga hozir fermer xo'jaligingiz haqida batafsil ma'lumot bersangiz, fermer xo'jaligingizda qanday ish qurollari bor, nimalar bilan ta'mirlangan, qancha yer maydonini tashkil qilgan va nimalar ekilmoqda? Mana shular haqida ma'lumot bersangiz. Fermer xo'jaligimiz 2017 yil tashkil topildi. Bizning fermer xo'jalikda asosan g'allachilik bilan paxtachilik bilan shug'ullanamiz. 8 gektar bog'imiz bor. Hozir bug'doy planini rejani bajarib 27500 kilo bug'doy topshirdik davlatga. Endi hozir bug'doydan tozalangan yerlarni
Sebzevat ekiniga tayyorlayapmiz. Shukrolarimizdan 2 T28 traktori, 2 xachir hamda IMT traktorimiz bor. Texnika hammasi ishga shoy bo'lib turibdi. Ishlayaptilar. Bu yil paxtani 23 gektarga ekdik. Agrotexnika qoidalarini hammasini qildik. Mineral o'g'itlarini, kultivatsiyalarini vaqtida qilib, xudo xohlasa rejani birinchi sortdan bajaramiz degan umidimiz bor. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining sog'liqni saqlash sohasida xususiy sektorni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori xususiy sektorning sog'liqni saqlash sohasida faoliyat yuritish uchun yanada qulay sharoitlar yaratdi. Qaror asosida xususiy tibbiyot muassasalarining faoliyat yuritishiga, moddiy texnik bazasining mustahkamlanishiga, ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini, hajmini ko'paytirishga imkoniyatlar yaratilmoqda. Natijada xususiy tibbiyot muassasalari rivoji uchun keng yo'l ochilib, tibbiyot taraqqiy etgan mamlakatlarda foydalanilayotgan ilg'or tibbiy texnologiyalar mamlakatimizga olib kelinib, bemorlarga aniq tashxis qo'yish va davolashda samarali qo'llanilmoqda. Bugun mamlakatimizda bo'lgani kabi tumanimizda ham ilg'or zamonaviy tibbiy texnologiyalar orqali tashxis qo'yib, davolaydigan xususiy tibbiyot muassasalari kun sayin ko'paymoqda va aholining salomatligini yaxshilashga xizmat qilmoqda. Mang'it shahrining Olmazor mahallasida tuman istirohat bog'i yaqinida faoliyat ko'rsatayotgan Sayamet ko'z kasalliklarini davolashga ixtisoslashgan xususiy klinika ham shular jumlasidandir. Ijaraga olingan bino maxsus jihozlanib, zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar keltirilib, tashrif buyuruvchilarga qulay sharoitlar yaratilgan. Mazkur klinikada bemorlarga aniq tashxis qo'yilib, davo muolajalari samarali olib borilmoqda. Katarakta, glaukoma kabi kasalliklarga chalingan yurtdoshlarimiz hozirgi kunda ushbu muassasada og'riqsiz jarrohlik amaliyoti tufayli darddan xalos bo'lishmoqda. Ayni kunda klinikada jami 7 nafar, shundan 3 nafar malakali ko'z kasalliklari shifokorlari, bundan tashqari o'rta tibbiyot xodimi va kichik hamshira faoliyat yuritishmoqda. Joriy yilning 28 fevralida ish boshlagan klinikaga shu kungacha 750 nafardan ziyod bemorlar murojaat qildi. Bemorlarning ko'zlaridagi kasalliklarga aniq tashxis qo'yilgan holda aksariyati shu klinikada davolanib, dardlariga shifo topishdi. Bu yurtdoshlarimizning olis shaharlarga borib ovvora bo'lib yurmasdan tumanimizning o'zida davolanishlari, nisbatan og'ir bo'lgan ko'z kasalliklaridan ham jarrohlik usulida xalos bo'lishlari uchun qulay sharoitlar yaratilganidan dalolatdir. Muhimi bemorlar jarrohlik amaliyotidan bir necha soat o'tgach uylariga qaytishlari mumkin. Faqat belgilangan vaqtda shifokor nazoratidan o'tib, maslahatlariga amal qilib turishlari lozim. Keyingi yillarda tumanimiz aholisi orasida ko'zning shoh pardasi jiddiy zararlanishi, ko'z ichki bosimining oshishi, ko'z qorachig'i sirtiga et o'sishi kabi kasalliklar ko'proq uchramoqda. Avvallari odamlarni jiddiy xavotirga solgan buningdek kasalliklarni Sayamet ko'z kasalliklari klinikasida boshqa muassasalarga nisbatan ancha arzon va samarali davolash yo'lga qo'yilganligi yurtdoshlarimiz uchun yana bir qulaylik bo'ldi. Klinikada darddan forig' bo'layotgan bemorlar bosh shifokor Yahyo Soliyev, shifokorlar Ilhom Xolimbetov, Komiljon Tajiboyevlar faoliyatidan juda xursand. Dard borki davo bor deydi xalqimiz. Biroq o'z hududingda ovoragarchiliksiz davolanganga nima yetsin? Tabiiyki, tumanimizda ko'z kasalliklari klinikasining tashkil etilganligi aholi uchun bu borada muhim imkoniyatdir. Bizning Sayamet klinikamiz 28 fevraldan boshlab o'z ish faoliyatini boshladi. Ana shu kungacha klinikamizda hammasi bo'lib 750-760 odam chamasida ko'rikdan o'tib, hammasiga o'z tegishli muolajalar qilindi. Klinikamiz jihozlanish bo'yicha so'nggi zamon talablari bo'yicha zamonaviy apparatlar bilan jihozlangan hammasi. Klinikamiz shu bu yerda yana tayan ambulator sharoitda davolanib, ambulator sharoitda ko'z jarrohlik muolajalarini o'tkazib turibdi. Bu yerda operatsiyalar asosan bu yerda katarakta, ko'z davleniyasi oshishi, ko'z glaukomasiga qarshi operatsiya qilinadi.
Кейін көзге ет келген болса, птеригем болса, птеригем операция қылынады. Катаракт операциясы заманауи жол менен шу фокоэмульсификация қылып, көзге көз ішкі линзасы имплантация қылынады. Шу Құдайға шүкір, операция болып қалып тұрған бемарларымыз арасында бір өте кеткен, бір жаман ақыбетлер келген, бірлі асыратлар ұшырамады. Хамма халқымыз давалы, көңілі қатыжам, көрмеген көздер көріп тұрыпты. Iyul kuni Amudaryo tumani hokimligining axborot xizmati tomonidan tumandagi ommaviy axborot vositalari vakillari uchun media tur tashkil etildi. Unda tuman hokimi o'rinbosari Nodirbek Kamolov, tuman hokimligining axborot xizmati rahbari Fotima Ishimbetova, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi maxsus muxbirlari Robiya Yo'ldoshova, Oygul Rajabova hamda foto muxbir Mahmudjon Shomurodovlar ishtirok etishdi. Media tur doirasida jurnalistlar Mang'it shahrining Gulzor mahallasi hududida yangidan barpo etilgan ko'p qavatli arzonlashtirilgan uy-joylarda yaratilgan shart-sharoitlar haqida batafsil ma'lumot oldilar. Jurnalistlar yangidan qurilgan uy-joylarning eng muhim afzal tomoni binolarning muhandislik kommunikatsiya tarmoqlariga ulanib, ijtimoiy va bozor infratuzilma obyektlariga yaqin hududda joylashganini e'tirof etishdi. Darhaqiqat yangi massivlarda qurilgan va qurilayotgan avtomobil yo'llari, suv, gaz va elektr tarmoqlari, bolalar bog'chalari, savdo shoxobchalari, sport maydonchalari aholining qulay sharoitlarda yashashi uchun kompleks tizimini hosil qilmoqda. Media tur qatnashchilari uy egalarining xonadonlarida bo'lib, ular bilan ham yaqindan suhbatlashdilar. Aksariyat qismi yosh oilalardan iborat bo'lgan xonadon egalari yaratilgan sharoitlardan mamnun ekanligini bildirib o'tishdi. Aytish kerakki, jami 15.6 milliard so'm mablag' evaziga 3 ta va 5 qavatli jami 90 ta xonadonli uy-joylarning qurib bitkazilganligi va foydalanishga topshirilganligi uy-joyga muhtoj oilalarga katta sovg'a bo'ldi. Yangidan barpo etilgan mazkur uylarning har biri qishloq qurilish invest mas'uliyati cheklangan jamiyati buyurtmasi asosida 5.5 milliard so'm mablag' evaziga bunyod etildi. Undan tashqari ushbu uylarning 20 yil muddatga arzonlashtirilgan tartibda imtiyozli kredit asosida berilishi yosh oilalarga yaratilgan katta imkoniyatdir. Tumanning me'moriy qiyofasini yaxshilash, yangi-yangi binolar barpo qilish va hududlarni obodonlashtirish ishlari zamirida avvalo odamlar uchun munosib turmush sharoitini yaratish maqsadi mujassamdir. Jurnalistlar va ommaviy axborot vositalari vakillari tuman hokimligi va qurilish korxonasi mas'ullariga yangidan bunyod qilingan uy-joylarga oid savollar bilan murojaat qilib, tegishli javob oldilar. Bütün O'zbekistonimizda inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida juda keng miqyosli ishlar amalga oshirilmoqda. Mana shu jumladan Amudaryo tumanida ham ayniqsa mana yosh oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularning uy-joyiga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish maqsadida Amudaryolik yosh oilalar uchun so'nggi yillarda ko'plab ko'p xonadonli mana bunday uylar qurilib, foydalanishga topshirilyapti. Mana bugun Mang'it shahrini Gulzor mahallasi hududida joylashgan Kamolot shaharchasidamiz. Biz Kamolot shaharchasida qurilgan yangi imoratlarni ko'rib, bu xonadonlarga kirib, mana bir-biridan chiroyli, sharoitlari yaxshi oilalar bilan suhbatda bo'ldik. Mana shu mediator tufayli shu xonadonlar bilan tanishib chiqdik. Havasimiz keldi to'g'risi. Bundan avval ko'p yillar avval masalan mustaqillikdan avval xalqimiz qanchalik qiyin sharoitlarda yashaganini bir qistib o'choqqa tutun, pechkalarga tutunli o't yoqib, olov yoqib mana shunda yashagan oilalarning ota-onalarimizning farzandlari bugun mana chiroyli sharoitlarda yashayaptilar. Bir-biridan yaxshi infratuzilma obyektlari mana bir tomonda bolalar bog'chasi qurilishi rejalashtirilayotgan ekan, bir tomonda to'yxona, yana bir tomonda yana to'yxona, hamma tomonlama qurshab olingan infratuzilma bilan bu oilalarga haqiqatan ham yayrab yashasa bo'ladi.
bularga havasımız geldi. Şunday xanadan da yaşayış. Yani arzon 20 yıl müddetge şu subsidiyalar kredit asasıda ictimai himayaga muhtaç ailelerge subsidiyalar berilyapti. Kreditler ajratilyapti, imtiyozlar. Mana şu imtiyozlardan faydalanıp şu xanadanlarga ko'chib kirgan yosh ailelerini xanadanları bilen tebrikleyemez. Allah'ım bana şu xanadanlarda toylar bulsun, yaxşı günler bulsun. Amudariya tumanı her tamamlama ictimai, siyasi, madani, marifi, iqtisodiy jihatdan her tamamlama rivojlantirishda mana şu xanadanlarda yaşayotgan farzandlarimiz yanada faol bo'lishiga bir umid qilamiz.